Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda present continuous tense, ya'ni hozirgi davomli zamonni o'rganamiz. Bu zamonni o'rgatish uchun sizlarga qo'limdan kelgancha ko'p ma'lumotlarni yig'ishga harakat qildim. Ya'ni bu zamonni formulalari va bu zamonda ing qo'shiladi. U qo'shilishlarni mana 9 xil usullari, qay holatda, qanaqa holatda qo'shilishlari va kalit so'zlar, ularga misollar. Keyin qay holatlarda present continuousdan foydalanib gap tuzamiz? Shu qoidalari va bu present continuous tense'ga doir gaplar. Xo'p, ularni hammasini birma-bir ko'rib chiqamiz. Bismillah. Demak, birinchisi direct gap. Direct gap qanaqa qilasiz qaraylar. Subject kelgan, mana is, am, are dan bittasi. Kelgan verb 1. Verb 1 bu oddiy misol uchun go deymiz-ku, xuddi shuning o'zi. Keyin unga ing qo'shiladi, keyin object. Demak, bu yerda Ram is going to the market. Ram subject bo'lib qoldi, is Ramga is ishlatiladi. Xo'p, keyin verb 1 go unga ing qo'shiladi, going bo'ldi. Keyin objectimiz, ya'ni ikkinchi darajali so'z bu to the market, magazinga. Ram magazinga ketyapti. Keyingisi negative shakli not, xuddi shu formula, faqat mana bitta not qo'shamiz, inkor shakli yasaladi. Ram is not going to the market. Ram magazinga ketmayapti. So'roq shaklida mana to be oldinga chiqadi. Ya'ni subjectdan oldingi to be chiqadi. Is Ram going to the market? Ram magazinga ketyaptimi? Bu yerda negative interrogative, ya'ni ham so'roq ham inkor shakli. Is Ram not going to the market? Mana bu yerda ham so'roq shakli oldinga chiqdi. Xuddi shu mana ma'noda, mana to be oldinga chiqyapti. Ram magazinga ketmayaptimi? Xo'p, tuzalyapti gap. Xo'p, bu formulalarni yozib olinglar, kerak bo'ladi. Endi keyingisi qoidalari. Birinchi qoidamiz juda ham ko'p keladigan qoidalardan bittasi, undoshdan so'ng e harfi bilan tugaganda e harfi tushib qoladi qoidasi. Ya'ni hop bunga ing qo'ysa e harfi tushib qoladi. Hoping, take taking, bake baking, smile smiling. Keyingisi ikkita i, keyin ye va oe la bilan tugagan misol uchun free, die, tiptoy kabi so'zlarga ing qo'shilganda e tushib qolmaydi. Xo'p. Mana free, freeing, die, dying, tiptoy, tiptoying, see, seeing. Xo'p, bu qoidasi. Keyingisi unli harfdan so'ng l bilan tugasa oxirgi undosh ikkilanadi. Ya'ni travel, traveling, equal, equaling. Keyingi qoidamiz. Xo'p. Lekin ikki va undan ko'p bo'g'inli so'zlarda urg'u oxirgi bo'g'inda bo'lmasa, ya'ni qaranglar, urg'u oxirgi bo'g'inda bo'lmasa. Mana bu so'zimiz inherit. Inherit ikki inherit uchta bo'g'inli so'z. Xo'p, bet etilyapti. Ikki va undan ko'p bo'g'inli so'zlarda urg'u oxirgi bo'g'inda bo'lmasa. Xo'p, inherit. Mana mana shu gapimda ham ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, urg'u o'rtadagi bo'g'inga tushadi inherit. Bu holatda inheriting oxirgi undosh ikkilanmaydi. Urg'u oxiriga bo'g'inga tushmayotgan uchun ikkilanmaydi. Target. Mana bundan ham birinchi bo'g'inga tushadi visit. Bundan ham birinchi bo'g'inga tushadi. Targeting, visiting. Xo'p. Keyingisi agar fe'l bitta unli va undan so'ng undosh bilan tugasa, stop. Mana bitta unli va bitta undosh bilan tugayapti fe'l. Hop, stop, stopping, tap, tapping, run, running, put, putting, swim, swimming. Hop, keyingi qoidamiz ham xuddi shunaqa, faqat bunda bitta unli emas, ikkita unli, bitta undosh. Bunda ikkilanmaydi oxirgi undosh. Hop, treat, treating, will, willing, pour, pouring. Tushunarli? Bu qoidada bitta unli, bitta undosh kelyapti, mana bitta ikkilanmayapti. Bu qoidada ikkita unli va bitta undosh kelayotgani uchun bu ikkilanmayapti oxirgidagi undosh.
Ya'ni kengisi 5-chi qoidamiz bilan bir xil, faqat bitta istisno qoidasi bor, ya'ni w x y lar bilan tugasa xuddi hozirgidek qoida. Bunda oxirgi undosh ikkilanmaydi. Mana ma'lum qoida bilan bir xil, bitta unli bitta undosh, ya'ni bitta unli bitta undosh bilan tugayapti, lekin w ma'lum x bilan tugayapti. Blow blowing, flex flexing. Bu holatda ikkilanardi, bu holatda oxirgi undosh ikkilanmayapti. Endi ie bilan tugaydigan fe'llar. Bunda ie ni y ga o'zgartiring. Xo'p, demak. Mana die, dying, lie, lying, die, dying. Tushunarli bo'lsa, davom etamiz. Quyidagi fe'llarga ayincha qo'shilmaydi. Fikrlash, his-tuyg'uni bildiradigan fe'llar, mana quyidagi fe'llar. Bu fe'llarga hech qaysi qoida ga muvofiq emas bular, ya'ni ing qo'shilmaydi, qo'sh mumkin emas. Misol uchun believe ishonmoq bo'lsa, believing men ishonaman. Yoki love sevmoq bo'lsa, loving sevaman deb tuzilmaydi. Bularga ingliz tilida shunaqa qoida bor. Mana shunaqa fikrlash, his-tuyg'uni bildiradigan mana shu quyidagi fe'llarga ing qo'sh mumkin emas. Keyingisi davom etamiz. Xo'p, mana bitta to be ni qo'shilish qoidalari. Endi bu yerda qaranglar. I am working. Men ishlayapman. You are playing. Siz o'ynayapsiz. He is talking. U gaplashmoqda. She is living. U yashayapti. It's eating. U yeyapti. We are staying. Biz turibmiz. They are sleeping. Ular uxlashyapti. Bu tepada mana bitta rem, remga is to be ishlatdik. Rem xuddi mana bitta he o'rniga kelayotganda he is talking u gaplashyapti yoki mana shunday rem qo'yib qo'yish bo'ladi. Rem is talking, rem gaplashmoqda. Uchinchi shaxs birlik. Davom etamiz. Xo'p, keywords, kalit so'zlari. Kalit so'zlar: now, at present, at the moment, any longer, still, even now, anymore, no longer, always. Bu ko'p kalit so'zlar bir xil kitoblarda kelmaydi. Qaysidirlarda, qaysi birlardir bir xil kitobda kelsa, qaysidir boshqalar boshqa kitobda keladi. Men o'shalarni hammasini internetdan qidirib, qo'limdan kelgancha topganlarimni bu yerga yozdim. Xo'p, now. Hozir degani. Xo'p, they are learning math now. Ular hozir matematika o'rganishyapti. At present. Ayni damda, hozirda desa ham bo'ladi. My daughter is going to school at present. Mening qizim hozirda, ya'ni ayni vaqtda maktabga ketyapti. Xo'p, at this moment. Bu ham shunga sinonim. The school is going to get closed at this moment. Xo'p, maktab ayni damda yopilmoqda. Any longer. Any longer. Xo'p, inkor gapda ishlatamiz bu any longer. Xo'p, boshqa degan ma'noni bildiradi. We are not using this product any longer. Biz bu mahsulotni boshqa ishlatmaymiz. Still, haligacha. They are still using of this computer. Ular haligacha ushbu kompyuterdan foydalanmoqda. Hop, even now. Hozir, hozir ham degan ma'noni bildiradi. Even now the computer is working perfectly. Hozir ham bu kompyuter juda yaxshi ishlamoqda. Haligacha, hanuz deb tarjima qilsa ham bo'ladi. Anymore. Anymore, ma'am, any longer bilan sinonim. It's not working anymore. U boshqa ishlamayapti. U boshqa ishlamaydi desa ham bo'ladi. Xo'p, no longer. No longer bu ham bular bilan sinonim, ya'ni boshqa deb tarjima qilamiz hozir qaranglar. They are no longer coming to the company. Ular bu kompaniyaga boshqa kelishmaydi. Xo'p, always. Har doim degan. We are always speaking only in English. Bizlar har doim ingliz tilida gaplashamiz. Xo'p. Davom etamiz. Endi kalit so'zlarni ko'rib chiqdik. Qaysi hollarda biz present continuousga gaplar tuzamiz, qaranglar. Birinchi qoidasi. Present continuous tense can be used to express something happening right now or to express something that is not happening right now. Ayni damda sodir bo'layotgan ish harakatni ifodalash uchun yoki ayni damda sodir bo'lmayotgan ish harakatni ifodalash uchun present continuous tense dan foydalanamiz.
Ya'ni misol uchun he's not sleeping. U uxlamayapti. Ayni damda sodir bo'lmayapti. Anthony is sitting in the chair. Xo'p, Anthony stolda o'tiribdi. Bu ayni damda sodir bo'lyapti. You are not watching the movie. Sen movie ya'ni filmni ko'rmayapsan. Rose is reading a book. Keyin ikkinchi qoidamiz. Temporary events and repeated actions around the time of speaking. Ya'ni gapirilayotgan vaqtda davom etayotgan vaqtinchalik ish harakatlar. Ya'ni misol uchun I'm seeing Jane a lot these days. Men shu kunlarda Jane'ni juda ko'p ko'ryapman. He's studying a new language at the moment. U ayni damda yangi til o'rganyapti. U deb misol uchun ukasini aytayotgan deb faraz qilaylik. Anvar ayni damda yangi til o'rganyapti, misol uchun ingliz tilini o'rganyapti. Bu narsa ayni dam, ya'ni gapirilayotgan vaqtda Anvar o'rganmayotgan bo'lishi mumkin, lekin shu kunlarda Anvar o'rganyapti. Yangi til. Bu yangi tilni o'rganish vaqti ham vaqtinchalik bo'ladi, ya'ni periodi vaqtinchalik bo'ladi. Misol uchun o'rganishni 1 oy oldin boshlab, yana 6 oy o'rganar yoki 1 yil yoki 2 yil o'rganar. Ya'ni tugaydi bu narsa, qachondir tugaydi. Ya'ni vaqtinchalik ish harakat, qachondir boshlangan va qachondir tugaydi. Va eng muhim tarafi ayni damda sodir bo'lmayotgan bo'lishi ham mumkin. Uchinchisi, near future plans or arrangements. Yaqin kelajakdagi rejalar yoki kelishuvlar. Misol uchun, Mary is going to a new school next term. Mary keyingi semestrda yangi maktabga o'tadi. Yoki o'tmoqchi, sen bilasan. What are you doing next week? Keyingi hafta nima qilmoqchisan? Keyingisi, she's not going to the game tonight. U bugun kechqurun o'yinga kelmaydi. He's meeting his friend after school. U maktabdan so'ng o'rtog'i bilan ko'rishmoqchi. 4-chi. In addition to the above, the present continuous tense can be used to describe actions that are being repeated. A word like always, constantly, or forever are used along with the verb. Examples of this use include. Ya'ni present continuous tense-ni bizda takrorlanadigan ish harakatlarni ifodalash uchun ishlatamiz. Bunda quyidagi so'zlardan foydalanamiz. Always har doim, constantly takroriy, forever har doim doimiy deb tarjima qilsak bo'ladi. Hop, Jake and Jill are always fighting. Jake va Jill har doim urushishadi. She's constantly complaining about her sister. U singlisi haqida har doim shikoyat qiladi, tinmasdan doimiy shikoyat qiladi. Her mother is forever misplacing her keys. Uning onasi har doim kalitlarini adashtiradi. She's always complaining about how difficult her life is. U har doim uning hayoti qanchalik qiyinligi haqida shikoyat qiladi. Shu present continuous tense-ga misollar, bularni tip-tip ko'rib chiqamiz, qaranglar. I'm writing articles on difficult topics. Men turli mavzularda maqolalar yozyapman. He's reading various kinds of books. U har xil kitoblarni o'qiydi. They're playing football now. Ular hozirda futbol o'ynashmoqda. She's drinking coffee. U kofe ichmoqda. He's going to the library. U kutubxonaga ketyapti. What am I doing here? Men bu yerda nima qilyapman? Kings, we are coming for shopping to the market. Biz magazinga xarid qilish uchun kelyapmiz. Kings, we are watching a movie in the Cineplex. Cineplex bu kinoteatr, ya'ni kinoteatrni oddiy turmas, sal murakkabroq turi. Bu yerda bir nechta ekran bo'ladi. Biz Cineplexda film ko'rmoqchimiz. Kings, when is she going home? U uyga qachon ketmoqchi? Kings, you are shopping in the market. Siz magazinda xarid qilyapsiz. I am singing difficult kind of songs, especially modern. Men turli xil, ayniqsa zamonaviy qo'shiqlarni kuylayapman. I'm not doing that. Men buni qilmayapman. Keyingisi, I'm listening to melody songs. Men ohangdor qo'shiqlarni tinglayapman. Keyingisi, he's traveling around the world. U dunyo bo'ylab sayohat qilmoqda. Is she laughing? U kulyaptimi? Are they listening to the teacher?
Ular o'qituvchini tinglayaptimi? Is the baby drinking his bottle? Chaqaloq butilkasini ichyaptimi? Are you going? Ketyapsizmi? Keyingisi. Oh, Mark is making pizza now. Mark hozir pizza tayyorlamoqda. They are eating lunch right now. Ular hozir tushlik qilishmoqda. Jane is talking on the phone at the moment. Jane ayni damda telefonda suhbatlashmoqda. Gaplashmoqda. Oh, are you listening? Eshityapsizmi? They are playing cricket in that field. Ular o'sha maydonda cricket o'ynashmoqda. They are not listening. Ular eshitmayapti. The poet is writing romantic poems. Shoir romantik she'rlar yozmoqda. The lyricist is writing realistic songs. Lirik yozuvchi realistik qo'shiqlar yozmoqda. Are you listening to the realistic songs? Siz realistik qo'shiqlarni tinglayapsizmi? They are not coming to the party. Ular partiyaga kelishmayapti. Are you coming to our home? Siz bizning uyga kelyapsizmi? Are they coming to your party? Ular sening bayramingga, ya'ni bazmingga kelishyaptimi? I'm helping him to do the task. Men unga bu mashqni bajarishda yordamlashyapman. She's not going home until Monday. U dushanbagacha uyga bormaydi. My mom is cooking beef with cabbage. Onam karam bilan mol go'shti pishirmoqda. Are you watching cricket on television? On TV. Desam bo'ladi. Televizorda cricket tomosha qilyapsizmi? Xo'p, bu darsimiz hammaga tushunarli. Bu joyga tushunmagan bo'lsangiz, bemalol kommentariyada so'rashingiz mumkin. Va albatta, agar men qoidalarni yozolmagan bo'lsangiz, birma-bir hamma qoidasini yozib olinglar. Bu qachondir ishlardan chiqqanda bitta ko'z yugurtirib ko'rib chiqishga kerak bo'ladi. Bu darsda present continuous tense'ni tugatdik va bundan keyin boshqa zamonlarni ham tugatib, keyin xudo xolisa birma-bir hamma zamonlarga, hamma o'tilgan mavzularga doir testlar ishlashni boshlaymiz. Inshaalloh.